Assalomu alaykum. Bu reyting tayyorlanishida Muhammadjon Furat Shuhratovich, Sog'liq maslahatchisi bo'laman. Reyting tayyorlanishida o'zim ham bevosita ishtirok etgan edim. Hozir mana Zafar akam oylik masalasida aytganlarida mana Sherdavlatchman ko'p joyda shu matematikaga bog'layaptilar. Bu narsani sog'liq maslahatchi sifatida hisoblab ko'rganmiz. Hozir mana aytdilar 12% tepasidan 12% pastidan deydigan bo'lsak, ko'pchilik biznes egasi bo'lganligi uchun men bitta narsani aytib o'taman. Sog'liq maslahatchi sifatida oxirgi paytda mana elektron boshqaruv, elektron nazorat kuchaygan sari, borgan sari ko'pchilik 100% tozaga o'taman deb bizga murojaat qilayotganlar bo'lyapti. Tozaga o'tganda nima qiynaydi deydigan bo'lsak, 100% hammasini kassaga uradigan bo'lsam, 100% hammasini ko'rsatadigan bo'lsam, soliqlarim ochib ketib qoladi. Ana o'sha narsa qiynayapti. Shu narsadan elementlardan bittasi hozir Zafar akam aytgan holatlari 100% oylikni to'g'ri ko'rsatadigan bo'lsak nima bo'ladi? 12% 12%dan 24% deydigan bo'lsak, mana hozir matematikasi bo'yicha aytadigan bo'lsak, kelib biznesmenlar uchun qo'lingizga oladigan dividend 100 so'm dividend olishingizda 0.95 hisoblaymiz-da, 5% solig'i to'langan, dividend solig'i to'langan 0.95 hisoblaymiz. Bu degani 105 so'm aylanadi. Qo'limizdagi 100 so'm 105ga aylanadi. Endi 105 so'm qo'limizga olishimiz uchun endi uni 0.85 hisoblaymiz, ya'ni 15% foyda solig'i to'langan bo'ladi. Buni hammasini orqaga aylantirib hisoblaydigan bo'lsak 123.8 ya'ni 24% ustiga tushadi. Aytmoqchi bo'layotganim, aynan shu ish haqqi masalasida 100% ish haqqini to'liq berishingiz hech qanaqa potyerga olib kelmaydi. Hattoki bankdan 1%li dividendni naqd qilib yechib olib turib keyin beraman deydigan bo'lsangiz, 1% ko'proq xarajat ham qilasizlar, agar yashirin konvert usulida beradigan bo'lsak. Hozir mana shu ish haqqini to'liq berishimizdan o'zi birinchidan reytingimizni oshiradi. Xodimlarning sonini to'liq oshirishimizni o'zi ham bizga hech qanaqa soliq oqibatida qo'shimcha nagruzka olib kelmaydi, lekin bu reytingimizni oshirishga olib keladi. Yana shu qo'shimcha qilib aytmoqchiman alohida, shu kungacha o'tgan yildan beri soliq kodeksining 14-15 moddasi bo'yicha men abnal korxonalar bilan ishlaganda ko'pchilik korxonalarda shu jumladan soliq maslahatchi sifatida o'zimizda ham e'tiroz bo'lar edi. Yetarli darajada, lozim darajada ehtiyotkorlik chorasi ko'rilmagan deb e'tiroz bo'lardi va bu narsa Soliq qo'mitasi tomonidan lozim darajada ehtiyotkorlik chorasi bo'yicha ma'lumot yetkazib berilish kerak edi. Shu kodeks bo'yicha o'z aytiladigan bo'lsa, o'sha soliq kodeksida aytilgan joy bor. Kontragentlarni soliq to'lovchi sifatida hisobga qo'yilganligi, kontragentni ishbilarmonlik obro'si, uni xodimlar soni bazasini soliq organi, Davlat soliq qo'mitasi tashkil qilib beradi, bundan foydalanish bazasini tashkil qilib beradi degan joy bor edi. Shu kungacha yo'q edi. Aynan mana shu reyting Soliq kodeksidagi 15-chi moddani ijrosi sifatida qabul qiladigan bo'lsak, bu yana ham yaxshi holat. Ya'ni oldin tax gapda kontragentga qarab turib, sen qizilda ekansan, sarg'ida ekansan, sen xavfli soliq to'lovchi ekansan ko'rgan bo'lsak, hozir bu reyting qanaqadir qo'shimcha imtiyoz berishdan oldin ko'rsak bo'ladi. Bu soliq to'lovchi, ya'ni bu kontragentim, bu ishonchli ekan, bu hisob-kitoblarni ham o'z vaqtida qilar ekan, o'zini moddiy texnik bazasiga ega ekan degan, ya'ni ishonchlilik darajasini oshiradi. Bu esa keyingi o'rinlarda bo'lgan abnal bilan ishlab qo'ymaslik ehtimolini ham kamaytiradi. Hamma tomoni bir negativ tomondan, agar pozitiv tomondan oladigan bo'lsak, bu tomondan bir yaxshi muhokama qilamiz-ku. Yaxshi holatda qabul qilsak bo'ladi. Shu tomondan Sherdalar, sizga ham rahmat bu narsani qo'llab-quvvatlaganingizga va o'sha narsa ijroga kirdi deb hisoblaymiz. Rahmat, Murod aka.